sevsam uyat bo'ladi, bu vatanni bolamdan kam sevsam uyat bo'ladi. Qancha dunyo kezdim, ko'nglim yorishmadi baribir. Mening yarim ko'nglim faqat shu vatanda to'ladi. O'zbeklarning bu dunyoga aytar gapi ko'p hali, jadidlarning yoqqan chirog'i o'chgani yo'q hali. O'zbekiston har bir qarich yeringni qani men ham sevolsaydim o'sha mening jadidlarim singari. Cho'lpon ekkan niholdan bo'stonlarim bor mening, Usmon Nosirdan qolgan dostonlarim bor mening, Mahmud Xo'ja Behbudiy maktablarim bor mening, ilm uchun jon bergan jadidlarim bor mening. Sharaf shonimiz, ma'rifatda fido bo'lsa bo'lsin deya jonimiz. Yurtboshimizning yoshlarga aytgan gapini eslang, jadidchilar bo'ladi bizning qahramonimiz. O'zbeklarning bu dunyoga aytar gapi ko'p hali, jadidlarning yoqqan chirog'i o'chgani yo'q hali. O'zbekiston har bir qarich yeringni qani men ham sevolsaydim o'sha mening jadidlarim singari. Cho'l ekkan niholdan bo'stonlarim bor mening, Usmon Nosirdan qolgan dostonlarim bor mening, Mahmud Xo'ja Behbudiy maktablarim bor mening, ilm uchun jon bergan jadidlarim bor mening. Bugun O'zbekiston har tomonlama kuch va qudratga ega, har tomonlama himoya qiladi O'zbekiston o'zini. Haddini bil fitnachi, bu yurtni yomonlama. Bugun